O'rtoq, sanga yoqqan rep ikkinchi kupletini yozdim, bitta eshitib ko'r. Bir kun hammasi bo'ladi men xohlaganday, bu qayg'u azoblar bo'lmaganday, harakatlarim o'zini oqlaganda. Man eplayman buni. Bir kun hammasi bo'ladi men xohlaganday, bu qayg'u azoblar bo'lmaganday, harakatlarim o'zini oqlaganda. Qanaqa taksi, metro, avtobusda ko'rimsiz bolaman, yuraman chetroqda, qo'llarda наушник, singan telefonda, manzilga borguncha uxlayman metroda. Qanaqa sog'liq, mayli, ko'p bo'lsa noru, yuraversa bo'ldi, hammasi shunga bog'liq. Yo'lim oson bo'lar deb o'ylab yurdim, lekin adashgan ekanim. Yiqildim, bildim, o'rnimdan turdim, planlarni tuzib, ichimda dard to'la, lek yurdim kulib, sevgini unutdim chetroqga surib, chalg'itdi orzudan yo'limni burib. Manga kerak emas bunaqa baxt, cho'ntakda pul bo'lsa 100 million naqd, hammasi keladi yoningda pulingni sevib. Hammasi bo'ladi men xohlaganday, bu qayg'u azoblar bo'lmaganday, harakatlarim o'zini oqlaganda. San ayblaysan buni.